Azizlar, mana shunaqa dachalarga ishlashni xohlaysizmi? Sadaf kompaniyasi albatta sizni ishonchli hamkoringiz bo'lib qolishadi. Mana shunaqa Rublyovka taraflarda hozir bugun ochildi, Linoleum parklarda ishlarimiz ochilgan. Mana shunaqa joylarda kelib, uchrashuvga olib kelib, albatta ishlarga joylashtirib, siz bilan uzoq hamkorlik qilamiz, azizlar. Ishlarimiz bo'yicha 8977 967 50 14, 8977 967 77 97 telefon raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib, Sadaf kompaniyasida ishlashingiz mumkin bo'ladi, azizlarim. Mana shunaqa joylarga uchrashuvga olib kelib, suhbatdan o'tkazib, uy egalari tanlagan dachalarda albatta ishlaydi, ishlarga joylashtiramiz va sizga ishonch bo'ladi uzoq vaqt bir joyda ishlab ketishingizga. Azizlarim, mana shunaqa коттеджный поселок lar kelib, gaplashib, uy egalari bilan договор qilib, albatta ishlarga joylashtiramiz. Azizlar.